Birinchi chorakda mamlakatimiz bo'yicha budjet tushumlari 18 trillion 417 milliard so'mni tashkil etib, reja 107%ga bajarildi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2 barobar ko'pdir. Chorak yakuni bo'yicha mahalliy budjet daromadlari rejaga nisbatan 1 trillion 253 milliard so'm ortiq bilan bajarilib, hududlar ixtiyorida o'tgan yilning shu davriga nisbatan 1,5 barobar ko'p mablag' qoldi. Afsuski, tahlillar shundan dalolat beradiki, joylarda imkoniyat va salohiyatdan samarali foydalanilganda, bu raqamlar yanada ko'proq bo'lishi mumkin edi. Yig'ilishda mamlakatimiz prezidenti majlis kun tartibidan o'rin olgan ikkita muhim masala: davlat budjetiga tushumlar va eksport prognozlari ijrosini ta'minlash, iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirish hamda xalqimizning turmush farovonligini oshirishda hal qiluvchi ahamiyat kasb etishini alohida ta'kidlab, bu yo'nalishlarga ayrim mas'ul rahbarlar yetarlicha e'tibor qaratmayotganligi, ishga yangicha yondashish yo'qligini qayd etdi. Birinchi yarim yillik hammamizga sinov. Biz iqtisodiyot nimaligini, raqobat bardosh nimaligini, dunyo hamjamiyati bilan hamohang ishlash nimaligini endi ko'ryapmiz. Odamlar bizga baho beradi. Nima uchun shunday obod qishloq, obod mahalla bo'layapti, yoshlar bo'layapti? 5ta tashabbus bo'yicha kecha yana majlis o'tkazdim. Mutlaqo boshqacha tizim topshiriq berdim. Aytgan narsani salgina sadoqat bilan, fidoilik bilan qilinglar, natija bo'ladi. Hamma qarorni tagida masalasi yechilgan. Har kuni bitta qaror qabul qilyapsizki, muammoli masalalarni qarorini qabul qilyapsiz. Dunyo bozoriga chiqish oson emas. Yarim yillikda 30% tushum ko'paytiradi rayon, shahar, viloyat rahbarlari. Qo'shimcha qiymat bo'yicha hammasini biz bir oy emas, 4 oy davomida tushuntiryapmiz. Bajarganlarga mukofot beramiz. Ikkinchidan, eksport 30% ko'p qilishimiz kerak. Bozor topinglar. Raqobat bardosh mahsulot chiqaringlar, tannarxni kamaytiringlar. Tannarx kamaymasa bozor topolmaymiz. Eksport bu siyosat, eksport bu nima degani bu? Iqtisodiyotimiz raqobat bardoshmi yo'qmi degani eksport. O'sha rayon raqobat bardoshmi yo'qmi? U tashkilot, u korxonaning rahbari raqobat bardoshmi yo'qmi? Qaysi tashkilot eksport qilmasa, u ertangi kunda o'ylamagan odam bo'ladi. Davlatimiz rahbari tanqidiy va tahliliy ruhda o'tgan yig'ilishda rivojimizga to'siq bo'layotgan ko'plab misollarni keltirdi. Jumladan, budjetga jami tushumlar prognozi 9ta tuman va shaharda bajarilmagan. Ayniqsa Toshkent shahrining 11ta tumanidan 7tasida Shayxontohur, Uchtepa, Mirobod, Mirzo Ulug'bek, Sergeli, Bektemir va Yunusobod tumanlarida jami tushum prognozi bajarilmagan. Bunday holat natijasida Toshkent shahrida birinchi chorak prognozi 94%ga bajarilgan. Qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha esa tushum prognozi 75% bajarilib, 515 milliard so'mga kam bo'lgan. Mahalliy budjetga tushum prognozi respublikamizning yana bir qator tumanlari, ya'ni Mirzacho'lda 81%, Boyovutda 91%, Chust, Vobkent, Toyloq, Sardobada 96%dan, Kogon shahrida esa 92% bo'lib, reja to'liq bajarilmagan. Davlat soliq qo'mitasiga mazkur hududlar soliq idoralar rahbarlarining lavozimiga loyiqligini tanqidiy ko'rib chiqish topshirildi. Shorinda Toshkent shahrida o'tkazilgan eksperiment doirasida Navruz dehqon bozori ishonchli boshqaruv asosida xususiy sektorga berilgan edi. Buning natijasida bozorning oylik tushumi 2 barobarga oshdi. Ushbu tajribani boshqa hududlarda ham keng joriy etish maqsadida tegishli idoralarga iqtisodiy ahvoli og'ir bo'lgan markaziy bozorlarni ishonchli boshqaruvga berish bo'yicha aniq taklif kiritish vazifasi yuklatildi. Ma'lumki, O'zbekiston soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasining asosiy maqsadi soliq yukini teng taqsimlashdan iborat. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, soliq islohotlarini samarali amalga oshirish uchun hukumat oldida juda ko'p vazifalar turibdi. Jumladan,
Joriy yildan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari soni qariyb 5 barobarga oshgan bo'lsa-da, ushbu tizimga yangi o'tgan 26 mingta korxonadan 9 mingtasi, ya'ni 35% ushbu soliqni to'lamagan. Masalan, Andijon shahrida 199 ta, Qibrayda 122 ta, Samarqand shahrida 329 ta, Olmazor tumanida 418 ta hamda G'ijduvon tumanida 51 ta subyekt tomonidan qo'shilgan qiymat solig'i hisoblanmagan va to'lanmagan. Bu kabi muammolarning yuzaga kelish sabablaridan biri qo'shilgan qiymat solig'ini hisoblashning samarali va sodda mexanizmlari joriy etilmaganidir. Yana bir muhim masala, mamlakatimiz bo'yicha 15 mingga yaqin yer va mol-mulk soliqlari to'lovchilari bo'yicha qariyb 32 milliard so'm soliqlar hisoblanmagan va to'lanmagan. Ushbu ko'rsatkich Toshkent viloyatida 4.6 milliard so'm, Samarqandda 2.8 milliard so'm va Surxondaryo viloyatida 2 milliard so'mni tashkil etadi. Vazirlar Mahkamasi va Davlat soliq qo'mitasiga bir oy muddatda xalqaro ekspertlar bilan birga O'zbekistonda soliq islohotlarini amalga oshirishda vujudga kelayotgan muammolarni bartaraf etish bo'yicha qaror loyihasini kiritish topshirildi. Shuningdek, Davlat soliq qo'mitasi va Yer geodes kadastr qo'mitasiga hokimliklar bilan birgalikda 2 oy muddatda resurs soliqlari bo'yicha yuridik shaxslarga tegishli har bir obyektni xatlovdan o'tkazib, soliq hisobotlarida to'liq aks ettirishni va soliqlarni undirishni ta'minlash yuklatildi. Budjet tushumlarini ta'minlashdagi asosiy to'siqlardan biri xufiyona iqtisodiyotning yuqori darajada saqlanib qolishidir. Yashirin ish o'rinlarini legallashtirishga barham berish orqali budjet daromadlarini ko'paytirish zarur. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu boradagi ishlar natijalari mutlaqo qoniqarli emasligini aytdi. Shu munosabat bilan tegishli vazirlik va idoralarga xufiyona iqtisodiyotni keskin qisqartirish chora-tadbirlari bo'yicha qaror loyihasini ishlab chiqish topshirig'i berildi. Yil oxirigacha 575 mingta ish o'rinlarini legallashtirish bo'yicha topshiriq 111 mingtaga yoki 19% ga bajarilgan bo'lsa-da, Andijon viloyati va Toshkent shahrida ushbu ko'rsatkich 10% ga ham yetmagan. O'tgan 3 oy mobaynida poytaxtimizda atigi 2000 nafar ishchi xodimni rasmiy sektorga o'tkazish ta'minlangan xolos. Bundan tashqari, joylarda ushbu masalaga yetarli e'tibor berilmagani oqibatida 311 mingta kichik biznes subyektlaridan 101 mingtasi ishchilar sonini atigi 1 nafar deb ko'rsatmoqda. Joriy yildan boshlab yakka tadbirkorlikka soliq yuki 30% ga kamaytirilgan bo'lishiga qaramasdan 135 ming nafari yoki 36% faoliyatini vaqtincha to'xtatgan. Bu o'tgan yilga nisbatan 3% ga ko'p degani. Ayniqsa, Marg'ilon shahrida 1800 nafar, Qarshi shahrida 1500 nafar tadbirkor faoliyatini vaqtincha to'xtatgan. Yig'ilishda shundan kelib chiqib, bir oy muddatda xalqaro ekspertlarni jalb qilgan holda xufiyona iqtisodiyotni keskin qisqartirish chora-tadbirlari bo'yicha qaror loyihasini ishlab chiqish vazifasi berildi. Ko'rinib turibdiki, joylarda hali ham mavjud imkoniyatlardan to'liq foydalanish choralari ko'rilmayapti. Qayd etilganidek, ushbu muammolar o'z vaqtida bartaraf qilinsa, yil oxiriga qadar budjetga qo'shimcha kamida 6 trillion so'm tushishini ta'minlash mumkin. Yig'ilishda hokimliklarning mahalliy budjetning prognozdan yuqori tushumlarini asosan ijtimoiy masalalarga yo'naltirishi, ulardan maqsadli va samarali foydalanishlari zarurligi qayd etildi. Shuningdek, mahalliy budjetlar ixtiyorida qoladigan mablag'larning maqsadli sarflanishini doimiy nazorat qilish, joylardagi mavjud muammolarni bartaraf qilish bo'yicha zarur choralar ishlab chiqish va ijrosini ta'minlash amaliyotini yo'lga qo'yish vazifasi topshirildi. Kun tartibidagi ikkinchi masala mamlakatimizning eksport salohiyatini oshirishga qaratilgan choralar ham muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari bu borada ayrim soha va tarmoq mutasaddilarini mavjud imkoniyatlar to'liq ishga solinmayotgani uchun keskin tanqid qildi.
Eksport bob mahsulotlar bo'yicha qanday ustunlik jihatlarimiz mavjud? Qaysi hududda qanday mahsulot yetishtirish va qayerga eksport qilish bo'yicha qisqa muddatlarda amaliy takliflar ishlab chiqish topshirig'i berildi? Mahsulotni eksport qilishda ruxsat beruvchi hujjatlarni, ayniqsa qog'ozbozlikni keskin kamaytirib, elektron tizimga jadal o'tish choralarini ko'rish zarur, dedi mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Eksport geografiyasini kengaytirishga qaratilgan ishlar natijasi qoniqarli emas. Undan tashqari, transport logistika xarajatlarining yuqoriligi mamlakat eksport salohiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Yig'ilishda ko'rilgan barcha masalalar bo'yicha tegishli qaror qabul qilinishi aytib o'tildi va har bir tarmoq va hudud rahbarining eksport tushumlari barqaror va o'z vaqtida kelib tushishi uchun shaxsiy javobgarligi belgilab qo'yildi.